Sadiq Muhammad Yusuf Hazretleri ziyali adam, akıllı adamdı. Juda hurmat qilib, juda ko'p uchrashardim. Shu odam juda ko'p kitob o'qigan odam edi. Men o'zim shu muloqotda ko'p bo'lganman. O'sha odam aytadilar-ki, kitob o'qimagan odamni ruhiyati ham, kelajagi ham, umuman umidi ham yo'q odamda. Bu odam arab tilini juda mukammal bilardi. Albatta, mana Imom al-Buxoriyni aytamiz, Maturidiyni aytamiz, Marg'ilonini aytamiz, Termiziylar, lekin mustaqil O'zbekistonimizda ham shunday odamlar, bu odam juda aqlli bo'lgan. O'rta Osiyo Qozog'iston musulmonlar idorasining raisi va muftiy bo'lgan. O'sha paytlari ittifoqdan 20 ta eng ko'p bo'lsa hajga borgan, lekin o'sha O'rta Osiyo va Qozog'istondan 500 ta musulmonni 90-yil O'zbekistondan jo'natishga o'zi harakat qilib qo'ygan. O'sha paytlari eslangi bor, 90-yillari 1 million Qur'onni olib keltirgan Saudiya podshohiga o'zi bor. Hayot beshafqat bo'ladi degandek, u odamga tohmat, g'ibatlar ko'p bo'lgan. 93-yil u odam ko'chib ketishga majbur bo'ladi. Saudiya Arabistoniga, Makka va Madinada yashagan, keyin 94-yil Liviyaga borib, 2001-yilgacha o'sha yerda musofirchilikda yashab, ko'p kitoblar yozgan. Agar ochig'ini aytsak, Ibn Qohib, Abdulla Arif, Muhammad Sodiq, Muhammad Yusufga o'xshagan mana shunday buyuk odamlar hozir yetishmayapti-da. Qur'onni o'qigan odam va uni ilmiy bilgan odam hech qachon kam bo'lmaydi. U odamni bilganini ancha-muncha odam bilmasdi. Keyin u odam kam uxlar edi, ko'p yozib o'qiyardi. Keyin har kuni 2 soat sport bilan shug'ullanardi. Biz mana shunday buyuk odamlarimizni tarannum qilsak, kam bo'lmaymiz. Kitoblarni arab tilidan, fors tilidan o'zbek tiliga tarjima qildirgan odam. Qani bizda hozir shundaqalar? Qaysi davlatda musulmon ummasini yo musulmon davlatlari kim maqtanadi? Maturidiysi bormi? Al-Buxoriysi bormi? At-Termiziylari bormi? Farg'oniylari bormi? Marg'ilon yo'q bunday davlat. Kim buni tarannum qilyapti? Shuning Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf bizni mana shu ulamomiz, buyuk vatandoshimizdi. Mana shunday kitoblar o'qigan odamni ham men o'ylayman joy-joyiga qo'ysam. Bu ham adolat. Bu ham bizni o'zligimizni anglash. Menga ko'p niyat qilardiki, qani endi bizni ham davlatda bir yaxshi masjid bo'lsa-da, nurli islomni men tushuntirsam deyapman. Shuning uchun bugun mana shu odamni nomiga shu masjidni qo'yib, bir yaxshi o'sha yerda bir muzey qo'yib, o'sha muzeyda bu odamni ham shu tarannum qilsak, men o'ylayman, biz o'zimizni tariximizga, millatimizga, mamlakatimizga, xalqimizga bo'lgan e'tibor desam, men o'ylayman, to'g'ri bo'ladi.